Shohruxniyam er xotin urushdik, og'riqlarimga chidolmasdan Shohruxni ham qo'shib yubordim. Shohrux o'zini ukam deb qo'ygan, banani ko'tarib yuradi o'sha kun. Er xotin janjali bu. Shohruxga adovatim yo'q. Hech kim majburlagan yo'q bu videoni olishga. Man hech kim majburiyatsiz o'zim xohishim bilan aytyapman. Shohruxga ozodlik berishini so'rayman. Shohruxniyam er xotin urushdik, og'riqlarimga chidolmasdan Shohruxni ham qo'shib yubordim. Shohrux o'zini ukam deb qo'ygan, banani ko'tarib yuradi o'sha kun. Er xotin janjali bu. Shohruxga adovatim yo'q. Hech kim majburlagan yo'q bu videoni olishga. Man hech kim majburiyatsiz o'zim xohishim bilan aytyapman.